Barchaga salom alaykum azizlar, siz YouTube olamidan Sanjardan kanalini tomosha qilmoqdasiz. Albatta uzr so'rayman, 3 kun video chiqmadi. Bugun sizlarga shu video rolikni tayyorlashga qaror qildim. Do'stlar, videoni boshlashdan oldin birinchi o'chirda o'tgangi safar va'da qilganimdek. Do'stlar, sizlar uchun yana bir yangilik. Kommentariyada kimi kommenti ko'p layk qilsa, ushbu insonga keyingi video chiqishiga 500 rubl shotiga tashlayman. Xuddi shu kommentariyaga 500 rubl tashlayman degandim. Hozir birinchi o'chirda kommentariyada kimi layk ko'p yuqqan bo'lsa, ushbu insonga 500 rubl tashlaymiz. YouTube'ga kiramiz. Videomizga kiramiz. Комментария. Самый популярный комментарий обрыдет что-то. Курамыз. Дюнио уз егерматор. Егерматор талайки кан. Дюнио уз егерматор. Егерматор талайки кан. Мардон егерматор. Егерматор кста лайки кан. Көріп тұрғаныңыздек қоғалар 22-те, 12-те, 24-те. Мен хамма инсонге лайк босып чыққанмын. Хеч кімге лайк босмасын қоймағанмын. Көріп тұрғаныңыздек. Азырда біздің қахрамонымыз, біздің осы оматлы инсонымыз 29-та лайк билан Мардонбек. Мен бұл инсондан карта номерін ham сұрадым. Ассалому алейкум. Ең көп лайк топлаған комментария хозирча сізсіз. Себебі мен карта болса жазып қойың дегенде, мана жазып қойдылар. Сбербанк карта ism familiya kim? Mardonbek Aliyorovich. Xuddi shu insonga hozir biz shotiga pulni tashlaymiz. Buning uchun Sberbankga kiramiz. Получаешь перевод между своим клиентом Сбербанка по номеру карта. И на номер карта у меня клик из нас. Вот как он там сейчас. Клиент Сбербанка. Карта. Вот. Проведите. 76. 8. 0. 17 22 95 42 Tekshiramiz. Kreditga 76 81 82 Xo'p, jo'natamiz. Tegizib qo'yamiz. 500 rubl. Mardonbek Aliyarovich, ko'rib turganingizdek 500 rubl перевести. И полно. Вернуться на главный. Мана, достлар, көргеніңіздек, вадага вафо қылгендек, 500 рубльді просто комментария езгенің үшін жонаттық. Албатта, яна бір матта қайтарамаң, комментария езген, кейгенгі видео роликті хам, құт түшіна қасыға 500 рубль қолыбы болышыңыз мүмкін. Лекен, бұна қасыға бітті, екі тамас, үлаж борш, 10-ті, 20-ті, 30-ті қылып, рекорд қойып тәшелер шүтіп, комментария 1000 тәрі қолтып кетсін. Просмотр бұна комментария бір қыл болса ям, разымыз. Do'stlar, endi videoni asl maqsadiga o'tsak, video nima haqida? Ko'pchilik hozir endi yangi kirgan bo'lishi mumkin. Rozigrish bo'lib o'tmoqda Sanjardan kanalida. Bu rozigrishda 4 ta mashina, 20 ta telefon va 30 ta pul yutuqlari, ya'ni konvert ichida 5000 rubldan pul, do'stlar. Hozirda birinchi etapimizda 700 ta biletdan kelgan bitta Aveo rusumli avtomobil o'ynaladi va bitta telefon, 5 ta konvert. 5000 rubldan 5 ta konvert. Albatta telefon qanaqa telefon o'ynaysizlar, chunki mashina uje Aveo uje bile bo'ldinglar. Telefon qanaqa desangiz, Samsung A10. Bumi, bumi, yo'q. Ko'rib turganingizdek, yangi magazindan olingan telefon. Konechna paketini o'zim ochdim, shu telefonni tekshirib ko'rish uchun. Mana telefon o'sha. Ishqilib mana-da. Hali salafonlar qisqa-qisqa qilyapti. Yangi A10 telefon magazindan olingan. Hech qanaqa qo'ldan yoki AliExpress unaqa emas. O'zimizni o'sha
în video magazine, da? O linie în Rusia, da? Și telefonul. Beşte kanivet. Kanivet içi de 5000 rubelden pul uca ağzı yapılgen bunu. Nasıl koçarsam bu bilir. 5000 rubelden pul. Albatta eğer de siz yutuvarsanız şu kanivet için kelamanla dizgarlar diye yok. Şu tizge şunu taşabiliyoruz. Kanivetin içi de gitmiyordu. O zaman şunu çekmemiz gel. Hop koyalımız. Ve dostlar, moşinanın dokumentları. Bunu köpçülük bulundu. Köpçülük ayıttı. Moşina uzunluk imaz kredi. Akçı, kökçü, balonçı, pistonçı. Yani dostlar, moşina arenda yanmaz, başkası yanmaz, moşinanı çünedik olar. Moşinanı bitti eskaları. Bitti es, yani dokumentları. Bu yerde ki spartajdı ki. Hop, Chevrolet AV12, 700'te biletten ki manajı. Dokumentinizde polisiye düşerdi. Moşinanı mazak kayda görürsünüz. Bu yerde Volkswagen Polo 12. Yani. Hammasi original, ko'rib turibsiz, originali, hech qanaqa kseriya kopiyasi emas, boshqasi emas. Volkswagen Passat CC. Mana shu Volkswagen Passatni dokumenti ko'rib turganingizdek, 4 ta mashina, 4 ta dokument, ey haterlar, всё хватит уже. Mana hamma narsani ko'rib turganingizdek va albatta yana bitta problema, ko'pchilik hozir savol beryapti. Agarda men 5000 rubl yutmasam o'zimni biletim bilan yoki da telefon yutmasam meni biletim o'yindan chiqib ketadimi? Yo'q albatta. Bu siz uchun prosta nima deb qo'yadi? Xursand qilib turish uchun. Sizning biletingiz to 3000 ta bilet bo'lib, Kia Spartak o'ynalmaguncha sizning biletingiz joyida turadi. O'yin bo'laveradi. Faqat agarda mashina yutib olsangiz, biletingiz o'yindan chiqib ketadi. Shu do'stlar, yana ko'pchilikda o'sha tushunmovchilik bo'layaptiki, qanday o'ynasak bo'ladi, nima qilsak bo'ladi? O'yin shartlarini men sizga boshidan yana bir tushuntirib beraman. Mana shu chiqib turgan Sberbankka 1000 rubl tashlaysiz va ko'rib turgan nomeringizga WhatsApp orqali o'sha chekini yoki o'sha tashlaganingiz haqidagi masalani screenshot qilasizda tashlaysiz va o'zingiz 3000 tani orasidan nomer tanlaysiz. Ko'rib turganingizdek nomerlarimiz uje shuncha nomer sotilgan, ko'rib turibsiz, sotilgan. Xuddi shu yerga sizning ham ism familiyangiz va nomeringiz tushadi. O'yin qanday bo'lib o'tadi deganlarga 700 ta bilet sotilgandan keyin o'sha bitta avio, bitta telefon va 5 ta konvert ichida 5000 rubldan pul. Qanday bo'lib o'tadi? O'yin qaysi tarzda bo'ladi? Qanday g'olibni aniqlaymiz deganlarga 4 yoshlik jiyanim bor. Gapirishni ham uncha yaxshi bilmaydi. Nomer tanlashdi, vashe nomerni bilmaydi. Bir desangiz nimaligini ham bilmaydi, 10 desangiz ham tushunmaydi. Xuddi shu qizcha kutucha bo'ladi. Kutuchada har bir nomerlar solinadi. Qirqib kichkina-kichkina qilib nomerlar solinadi. Ushbu nomerlarda aralashtiramiz, yaxshilab nimasiga aralashtiramiz va uni ichidan o'sha qizaloq bittagina omadli sizning omadli biletingizni oladi va o'sha inson o'sha kuni bizning g'olibimiz bo'ladi. Shunaqa tarzda o'yin bo'lib o'tadi. Ko'pchilik hozir yozyapti, senlar o'zingnikiga berasan. Prosta kallani ishlatib ko'ring, prosta kallani ishlatib ko'ring. Qutuchada o'sha 700 ta bilet, 4 yoshlik qizcha o'zi oladi. Yozish, chizishni, o'qishni bilmaydigan qizcha. Prosta o'shani ichidan shundaykini olib beradi va shu siz o'yin g'olibi bo'lasiz, mashinani minib, xolasiz O'zbekistonga ketasiz, xolasiz Qirg'izistonga, o'zingizning yurtingizga xolasiz ketasiz, xolasiz yana ishlab yurasiz. Xuddi shu tarzda o'yin bo'lib o'tadi. Keyin ko'pchilik o'sha yana tanishi bilish bu to'g'ri, meni ham tanishlarim o'ynayapti, qarindoshlarim o'ynayapti. Chunki ro'zig'ish haqqoniy, bu yerda hech qanaqa aldovlar bo'lmaydi. Shuning uchun men o'zim ham yaqinlarim o'ynayapti. Endi ularga men birikta qo'pol bo'lsam aytaman, ko'pchilik aytadi, bizga shunaqa qilib ber, bunaqa qilib ber, iloji yo'q. Video rolikda ham aytib o'tyapman, menga bu narsa bilan bezovta qilmanglar. Uje meni Instagram'a mana buncha SMS bo'lib ketdi. Men uncha bilet olaman, men 200 ta bilet qilaman, menga bitta mashina. Uni ilojisi yo'q. Osha menga yozganlar ham, yozmoqchi bo'lganlar ham eshitib olinglar. Bundan oldin kim qanday o'ynagan, menga bu narsa qorong'i. Men hozir o'zimni o'yinimni sizlarga aytib o'tyapman. Menda hech qanaqa yolg'on, harom narsa aralashmaydi. Keyin ko'pchilik kommentariyasini o'qiyapman. Senlar qilayotgan ishing harom, senlar odamlarni aldayapsan. Bu yerda hech qanaqa aldov yoki harom ish yo'q. Mashina 3000 ta odam rozig'ish. Prosta 1000 rubldan tashlaysiz. Kimdirlar
bitta mashina uchun 5 yil, 6 yillardan beri ishlayapti, lekin mashina olishga qodir yetmayapti. Qolganlar misol 3000 kishi yig'ilyapmiz, bitta mashinani qilyapmiz. Agarda kimdir o'sha rassa muhtoj bo'lgan odamga bo'lib qolsa, o'sha omadi deb qolsa, qolganlar ehson tarzida qabul qilsa ham bo'ladi do'stlar. Shuning uchun hijolat bo'lmasdan, hech ham qo'rqmasdan, yolg'on bunaqa demasdan mana shu ko'rib turgan Jizzer bankga 1000 rubl tashlaysiz, WhatsAppga screen qilib uni tashlaysiz, shu tashlaganligingiz haqida va bilet nomerini olasiz. Ko'rib turganingizdek orqamda bilet nomerlari xuddi shu tarzda yozilyapti va albatta yana bir marta eslatib o'taman sizlarga, o'yin haqqoniy bo'ladi. Hech ham bu yerda yolg'on boshqa narsalar aralashmagan. Keyin ikkita ko'ra olmaydigan odamlar ham yozdi, Nokia telefon qo'yasanmi, 1202 telefonlar. O'sha insonlarga yana bir marta ko'rsataman. Mana korobkasi telefon, mana ko'rib turganingizdek Galaxy A10 telefoni. Mana zaryadnik tam. Hamma narsasi o'zida turib, hatto mana telefonlari olinmagan ham ko'rib turganingizdek ko'rilyapti. Mana shu telefon va 5000 rubldan pul. 5000 rubldan pul telefon qanday o'ynaladi desa, 5000 rubl bilan pulga ham hamma odamlar yig'ib bezovta qilishdi o'rniga. Instagrami borlar, Instagramda prima efirda ko'rishi mumkin. Ushbu Instagram Sanjar Time Instagram. Obязательно Instagrami borlar, obuna bo'lib qo'ying. O'sha yerda barcha ma'lumotlar, har kungi nima bo'lyapti, qanaqa bo'lyapti, qancha biletlar mamlakatiga sotilyapti, yozilyapti. O'sha narsalarni ko'rib borishingiz mumkin. Ko'ngilni to'q qilib, 2 kun, 3 kunda video chiqayotgani sababi ham har kuni video chiqarsak ham bu qiziq bo'lmaydi. 2-3 kunda to'plab, chiroyli qilib video chiqaryapmiz sizlarga. Albatta keyingi video rolikni kuting va albatta kommentariyada bitta odam 50 ta, 100 ta kommentariya yozsa hech ham ziyon yo'q. Bosib tashlanglar, rekord qo'yilik O'zbek YouTube'da o'sha eng ko'p kommentariya mana shu Sanjar Tan kanalida bo'lib belgilanadi. Xudo xolasa albatta nechta kommentariya yozsanglar ham bo'laveradi. Yanagi o'yinda kimni kommentariyasi ko'p layk qilsa, bugungiga o'xshab xuddi shunday 500 ga bo'lish fotingizga havodan tap tushib qoladi. Shuning uchun kommentariya yozing, videoga layk bosib, podelitsiya qiling. Albatta Instagramimga ham o'tib obuna bo'lishni unutmang. Bugun Instagramimda ham ozgina tushuncha berib o'taman. Ushbu videoni podelitsiya qilib, storiyalaringizga qo'yib, bombit qilib tashlang. O'zbek YouTube'da eng chotki, eng mo'shni rozgirish xuddi shu Sanjar Tan kanalida bo'ladi inshaalloh. Bizda hammasi haqqoniy, halol. Albatta kimga qachon qanday berganimiz, u inson bizga selfilar qilib mashinada yurganini ko'rsatadi do'stlar. Sizlar bilan Kamina Sanjar bo'ldi. Har doimgidek kanalimizga podpisatsiya bo'ling, ya'ni eslatib o'tyapman, podpisatsiya bo'ling va albatta qo'ng'iroqchani bosing. Hozirda ko'pchiliklar podpisatsiya bo'lyapti, lekin qo'ng'iroqcha tugmachasini bosmayapti. Bu narsa menga uvidimlenya bo'lib keladi, men bilib qolyapman. Shuning uchun qo'ng'iroqchani ham bosishni unutmang. Keyingi videoroliklarda ko'rishguncha do'stlar, xayr, sog' bo'ling.